Beshinchi qiyalik Sirot ko'prigi va uning ingichkaligi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu buni eshitgach, shunaqangi yig'ladiki, 7 osmon va yer o'rtasidagi barcha farishtalar samo ahli yig'ladi. Shunda Jabroil alayhissalom tushdi va dedi: "Rasululloh Hazrat Abu Bakrga ayting yig'lamasin." Shu so'zni eshitmadimi? O'limdan boshqa hamma narsaning chorasi bor. Va Jabroil alayhissalom davom etdi: Birinchi qiyalikda kimki bomdod namozini o'qisa, o'lim va uning qiyinligi unga oson bo'ladi. 2. Kim peshin namozini o'qisa, qabr va uning torligi u uchun oson va keng bo'ladi. 3. Kimki asr namozini o'qisa, munkar nakir savollari va ularning haybatlari u odam uchun yengil bo'ladi. 4. Kimki shom namozini o'qisa, u odam uchun tarozidagi amallari yetarli bo'ladi. 5. Kimki xufton namozini o'qisa, u uchun Sirot ko'prigi oson bo'ladi. Aytishadi, kimki namozlarini bo'shashmasdan qilsa, o'lim vaqtida la ilaha illalloh Muhammad rasululloh u uchun osonlashtiriladi. Bu ma'lumotlarni istagan barcha insoningiz